yigirma ikkinchi trek to'rtinchi zasimov baland bo'yli semizdan kelgan odam bo'lib shinqiragan yuzlari oqbar ok qonsiz soqoli hafsala bilan qirilgan tun bashara bir kishi edi silliq sochlari oq ok sariq tusli bu odam ko'ziga oynak semiz barmog'iga oltin uzuk taqib olgandi yoshi yigirma yettilarga borib qolgandi egniga bashang yengil palto yozgi shim kiygan umuman har jihatdan uning o'ziga to'qligi ko'rinib turar oliftaligi nozik didligi sezilardi ko'ylagi ozoda soatining zanjiri salmoqli edi uning harakatlari sust yalqovroq bo'lib ko'rinar ayni chog'da atay shunga o'rganilganligi qiliqlardagi beparvolik atay qilinayotganligi sezilardi garchi butunlay bilintirmaslikka harakat qilinayotgan bo'lsada ammo o'ziga bino qo'yganligi dimog'ligi har damda bilinib qolardi uni biladiganlarning hammasi tabiati og'ir odam deb aytishar ammo o'z ishiga puxta deyishardi sening oldingga ikki marta kirib chiqibmana birodar qara ko'zini ochdi qichqirdi rasumixin ko'ryapman ko'ryapman xo'sh qalay endi o'zimizni biroz yaxshi his qilyapmizmi alabay deya murojaat qildi zasimov raskolnikovga diqqat bilan razm solib tikilar va uning oyoq tomoniga divanda o'tirarkan u o'tirishi bilan shu zahoti iloji boricha yalpayib qulayroq o'rnashib oldi haliyam tavba ochilmaydi davom etdi razумиxin hozir uning kiyimini almashtirdik sal bo'lmasa yig'lab yuboray dedi ma'lum narsa o'zi xohlamagan bo'lsa kiyimini keyinroq almashtirilsa ham bo'laverardi tomir urishi yaxshi bosh biroz og'rib turgan bo'lsa kerak a men sog'man men soppa sog'man g'ijinib chirsillab dedi raskolnikov birdan divandan qaddini ko'tarib uning ko'zlari chaqnab ketdi lekin shu zahoti o'zini yana tappa yostiqqa tashladi va yuzini devorga o'girib oldi zasemov undan ko'zlarini uzmay kuzatib turardi juda yaxshi hammasi joyida yamlanib dedi u biron narsa yedimi unga nima berilganligini aytib berishdi so'ng yana nimalar bersa bo'ladi deb so'rashdi hamma narsa bersa bo'ladi suyuq ovqat choy albatta qo'ziqorin bilan bodring bermaslik kerak yana mol go'shti ham bermagan tuzuk va xo'sh juda ko'p gapirib nima ham qildik u razumixin bilan ko'z urishtirib oldi dori pori ham kerak emas umuman hech narsa men ertaga yana ko'raman o'zi u bugun ham xo'sh ha ertaga kechqurun men uni o'ynatib kelaman dedi razumixin yusupovning bog'iga olib boraman keyin pale kristalga kiramiz ertaga desangiz men uni hatto o'rnidan ham qimirlatmagan bo'lardim unday desam andakkina xo'sh mayli keyin yana ko'ramiz eh buni qarangki xuddi shu bugun men yangi uyga ko'chib kelganligimni nishonlayotgan edim bu yerdan ikki qadamgina narida qaniydi uni ham olib borsak juda bo'lmaganda borib divanda yotsa ham mayli edi sen borasan a zasemovga qarata dedi razumixin esingdan chiqmasin tag'in o'zing va'da bergansan mayli faqat sal kechroq o'zi nima qilyapsan nima bo'lardi choy aroq tuzlangan baliq pirog yeymiz o'zimizning odamlar yig'iladi kimlar kim bo'lardi hammasi shu yerning odamlari va yana yangi kishilar bir eski amakimdan bo'lak unday desam amakim ham deyarli yangilardan kuni kechagina o'zining mayda chuyda ishlari bilan peterburgga kelgan ekan besh yilda bir marta ko'rishib turamiz kim bo'lib ishlaydi butun umrini uezdda pochta boshlig'i bo'lib o'tkazgan nafaqa oladi ozgina oltmish beshga kirgan nimasini ham gapirasan uni har qalay uni yaxshi ko'raman parferiy petrovich keladi shu yerning tergov ishlari pristavi huquqshunos aytganday sen uni bilasanku u ham sening allaqanday qarindoshing bo'ladi shekilli juda uzoq allaqanday qarindoshlardan e sen nimaga qovog'ingni solasan nima bir marta jiqqilashib qolgan bo'lsang shuning uchun kelmaysanmi e u bilan nima ishim bor mana bu boshqa gap keyin yana studentlar o'qituvchi bitta xizmatchi bitta cholg'uvchi ofitser zametov qani menga shuni aytib berchi sen yoki uning o'rtasida zasimov raskolnikovga ishora qildi allaqanday zametov nima qilib yuribdi sizlarga uning nima aloqasi bor o'zi voy bu ozoda sassiqlarey bir narsani tutib olsalaringiz bo'ldi ekanda sizlarga shu tutib olgan narsalaringizda xuddi prujinaning ustida yurganday yurasizlar mundoq masalaga kengroq qaraolmaysizlar menga qolsa yaxshi odammi bas ana shungagina qarash kerak men shundan boshqasini bilmayman zametov juda ajoyib odam harom yeydi harom yesa yer menga nima xo'sh harom yesa nima qilibdi qichqirib yubordi birdan razumixin qandaydir o'ziga yarashmagan jahl bilan men senga uning harom yeyishini maqtab edimmi men o'z o'rnimda u ham yomon odam emas deyapman xolos agar to'ppa to'g'ri baholayman desang va shunga qarab ish tutsang bu dunyoda nechta yaxshi odam qoladi o'zi agar hamon shunday yo'l tutadigan bo'lsak aytaylik meni shu turishimda boshdan oyoq bitta sassiq piyozga balki almashib olish mumkin edi o'shandaham agar menga seni qo'shib berilsa bu kam men senga ikkita bergan bo'lardim men bo'lsam senga bitta bergan bo'lardim ol yana askiyani zametov hali yosh bola men hali uning sochlarini yulib olaman qarab tursin uni o'z bag'rimizga tortishimiz kerak itarib tashlash kerak emas odamni o'zingdan nari itarganing bilan uni tuzatib bo'lmaydi buning ustiga u yana bola bo'lsa yosh bola bilan yanayam ehtiyotkorroq muomala qilish kerak eh taraqqiyparvar bo'lgan siz kallavaramlarni qaranglara hech baloni tushunmaysizlar odamni hurmat qilmaysizlar o'zingizni kamsitasizlar buning ustiga senga aytsam biz bir ishni ham boshlab qo'yganmiz bilsak bo'lardi nimasini aytasan o'sha bo'yoqchining ishini aytamanda nima bo'lganda ham biz uni qutqaramiz aytmoqchi ish bitay deb qoldi endi nima bo'lgani ayon faqat biz biroz tezlashtirmoqchimiz xolos yana qanday bo'yoqchi o'zi nima senga aytib bermuvdimmi rostmi ha senga endi aytib beraman deb turgan edim anovi sutxo'r kampirni o'ldirib ketganlari haqida bunga bir bo'yoqchi ham aralashib qolibdi men buni sendan ilgariroq eshitgan edim va hatto bu ish bilan qiziqib ham qolganman bir sabab bilan qisman gazetalarda ham o'qigan edim anavi lizavetani ham o'ldirib ketishibdi ya dedi tomdan tarasha tushganday qilib birdan nastasya raskolnikovga qarab u boyatdan beri hujra eshigi oldida turib bo'layotgan gap so'zlarga quloq solmoqda edi lizavetani bazor pichirlab so'radi raskolnikov anavi mayda chuyda narsalar sotib yuradigan lizavetachi nima uni bilmaysanmi bu yerga ham narsalarni olib kelib turardi sening ko'ylagingni ham yamab yasqab bergandiku rasko ustiga iflos bo'lib ketgan oq ah gullarning rasmi tushirilgan sariq qog'oz yopishtirilgan devorga qarab oldi shu gullarning qo'pol suratlari ichidan allaqanday jigarrang tusli chiziqlari bo'lgan bitta oq ah gulni tanladida shundan ko'zlarini uzmasdan tikila boshladi gulning bargichalari qancha barglarda qancha chiziqlari bor tischalari qancha u oyoq qo'li akashak bo'lib qotib qolganligini sezib yotar lekin qimirlashga hatto harakat ham qilib ko'rmas faqat gul rasmiga tikilgani tikilgan edi xo'sh qani bo'yoqchini aytib turgan eding allaqanday boshqacha bir norozilik ohangida nastasiyaning gapini bo'ldi zasimov nastasiya xo'rsinib indamay qoldi uni ham odam o'ldirganga chiqarib qo'yishdi deya qizg'inlik bilan davom etdi razumixin shubha qilgan joylari bor ekanmi shubhang nimasi darvoqe shubha qilingan joyi ham yo'q emas lekin bu shubha mundoq shubhaday ham emas hali bu shubhani isbotlash kerak xuddi oldin anavilar borku hah otlari nima edi ha koh bilan pisyan qanday shubhaga olgan bo'lsalar bundan ham xuddi shunday shubhalanib o'tiribdilar tufe hammasi aqlga to'g'ri kelmaydigan gaplar butunlay senga daxli bo'lmasa ham yuraging siqilib ketadi bugun balki biznikiga kelsa ham kerak aytmoqchi roda sen bunarsan, aldin, bu narsani bilasan hali kasal bo'lmasingdan oldin bo'lgan voqea uni aytib turganlarida sen kontrada hushingdan ketib qolgan ekansan za raskolnikovga qiziqsinib qarab qoldi raskolnikov qimir etmay yotardi bilasanmi razumixin mundoq qarab tursam o'zing ham toza tinib tinchimagan odam ekansan da deb qo'ydi zasimov mayli nima bo'lsa ham baribir uni chiqarib olamiz deya qichqirdi razumi mushti bilan stolga urib eng alam qiladigan joyi nimada deyman gap ularning yolg'on gapirayotganliklarida emas yolg'on gapni har doim ham kechirib yuborish mumkin yolg'onchilik shirin narsa chunki u to'g'ri gapni topib beradi yo'q alam qiladigan yeri shundaki yolg'on gapirib yana o'zlarining shu yolg'onlariga sig'inadilar men parferiyni hurmat qilaman lekin mundoq qaraganda ularni avvalo adashtirgan narsa nima o'zi masalan eshik yopiq ekan qorovul bilan kelib qarashadiki eshik ochiq ana shundan keyin koxh bilan pestryakov o'ldirishgan deb topishgan ulardan kelib chiqayotgan mantiq shuku o'zi ko'p qizishma ularni vaqtincha ushlab turishgan o'zing bilasan ku aytganday men koh deganni uchratganman u kampirdan to'lov muddati o'tib ketgan narsalarni sotib olarkan shundaymi ha bitta muttahamda u veksel qog'ozlarni ham sotib olarkan korchalon bizga nima mening jonim chiqayotgani boshqa tushunyapsanmi sen buni ularning churuk uvada tuban darajadagi mog'or bosib ketgan qoloqliklaridan jonim chiqadi vaholanki bunda ya'ni xuddi mana shu ishda butunlay yangi bir yo'llarni topish mumkin edi faqat shu ishni keltirib chiqargan ruhiy omillarning yolg'iz o'zini anglaboq eng to'g'ri yo'lni topib olish mumkin edi qo'limizda hadey dalillarimiz bor axir dalil hamma narsa emasku jilla qursa ishning yarmi ana shu dalillar bilan qanday munosabatda bo'lishingga bog'liqku sen o'zing dalillarni qanday ishga solishni bilasanmi axir shu ishga yordaming tegishi mumkinligini sezib turgan bo'lsangda indamay turaversang yaxshi emasku agarda eh o'zing ishni to'laroq bilasanmi shu bo'yoqchining ishi haqida qachon gapirib berarkinsan deb kutyapman ha aytganday bo'lmasa eshit tarixini kampir o'ldirilgandan keyin uch kun o'tgach ertalab hali ular kox va bilan ovora bo'lib yotishgan mahalda garchi ular o'zlarining aybsiz ekanliklarini butunlay isbotlab berishgan bo'lsalar ham axir bor gapdan ko'z yumib bo'ladimi xuddi ana shu mahalda kutilmaganda yana bir narsa aniqlanadi dushkin degan bir odam anai uyning xuddi qarshisida uning qovoqxonasi bor ekan politsiya idorasiga kelib ichiga tilla sirg'a solingan zargar qutisini ko'rsatadi va butun bir qissani hikoya qilib beradi uch kun bo'ldi kun govgum mahalda soat to'qqizlarda kuni bilan soat ham tayin sezyapsanmi oldimga bo'yoqchi ishchi hovli hovliqib kelib qoldi nikolay bundan ilgari ham oldimga kirib ketgan edi menga mana shu qutichidagi sirg'alarni ko'rsatdi shuni olib menga ikki so'm berib tur dedi undan buni qayerdan olding deb so'ravdim yo'lakdan topib oldim dedi shundan keyin undan boshqa hech narsa so'rab o'tirmadim bu o'sha dushkin deganning gapi unga bitta qog'oz pul olib chiqib berdim bir so'm ya'ni bo'lmasa menga emas boshqa odamga garovga beradi ketadi deb o'ylab qoldim baribir ichib bitiradi undan ko'ra o'zimda turgani durust emasmi deb o'yladim uzoq qo'ysang yaqin olasan agar mashmashasi chiqadigan bo'lsa yoki ovozasi chiqsa qaytib berarman dedim yolg'onni ham suvday ichib yuborgan ekan bu dushkin degani men uni bilaman o'zi garovdan tortinmaydi o'g'irlik buyumlarni yashirib yuradi o'ttiz so'mlik narsani qaytib berarman deb o'ylab mikolaydan shilib olmagan albatta faqat qo'rqib ketgan xolos mayli battar bo'lsin endi bu buyog'ini eshit dushkin nima deydi ashi dehqon bola nikolay dementyevni ashunday kichkintayligidan biri bilaman o'zi biznim viloyatimizdan bizim, bizim tomonlardan bo'ladi zarayskdan biz Ozu, o'zimiz asli rezanlik bo'lamiz nikolay bo'lsa aroqxo'r bo'lmasa ham lekin ichib turadi bizlar hammalarimiz uning ashag'i evda bo'yaqchilik qilib ishlayotganligini bilaydik mitrey bilan birga ishlashadi mitrey bilan ular bir joydan o'zi qog'oz pulni olgani zamonoq uni maydalab ustma ust ikki stakan ichib yubordi keyindan qolgan pulni olib jo'nadi ketdi mitrey unda uning yonida ko'rinmagan edi ertasiga biz hammaligimiz Alyona ivanovna bilan u kishining singilchalari lizaveta ivanovnani bolta bilan chopib ketibdirlar deb eshitdik biz hammaligimiz ularni tanir edik de. desengiz, da shunday desangiz sirg'a masalasida bizlarda shubha uyg'ondi nega deyilsa biz hammaligimiz marhuma garovga narsa olib pul berishligini bilaydik men ularning uylariga borib o'zim o'z xayolimda sekin bilib surishtira boshladimki nikolay shu yerdamikan deb mitriy aytdiki nikolay ichib yuribdir uyga ertalab azonda mast bo'lib keldi uyda o'n mincha vaqt bo'ldi keyin yana chiqib ketdi ashindan keyin mitrey uni ko'rmabdi ishni ham bir o'zi bitira yozibdi ular o'lganlarning uylarida ishlashadi ikkinchi qavatda a shuni eshitganimizdan keyin biz hammaligimiz hech kimga sir boy bermadik debdi de yana dushkin biroq ularning qanday nimaga o'ldirilganlarini bilganimizcha eshitdik Wow, va uyga hech kimga hech narsa demasdan qaytdik mana bugun ertalab soat sakkizda ya'ni uchinchi kuni bilyapsanmi mundoq qarasa nikolay kirib kelyapti kayfi bor lekin juda ham qattiq mast emas gap gapirsang tushunadi taxtaga o'tirib miq etmaydi undan oldin qovoqxonaga faqat bitta chet odam kirgandi bittasi taxtada uxlab yotgandi o'zimning tanishim yana ikkita o'zimizning bolalardan bor edi mitreyni ko'rdingmi yo'q ko'rmadim dedi bu yerga ham kelmading uch kundan beri kelganim yo'q bugun qayerda tunab qolding qumda qolgan edim kalamenskdagi unda sirg'alarni qayerdan olgan eding yo'lakdan topib oldim yana buni shunday qilib aytdiki xuddi yolg'on gapga o'xshadi o'zi odamning aftiga qaramaydi tag'in menga qara eshitdingmi o'sha kuni kechqurun o'sha soatda o'sha zinada shunday shunday voqea sodir bo'libdi yo'q eshitganim yo'q deydi o'zi bo'lsa simrayib tinglab turibdi ko'zlari baqrayib qoldi keyin birdan dokaday oqarib ketdi men ashuni gapirib berib turibmanu mundoq qarasam u o'rnidan turyapti qo'liga shapkasini oldi ashunda uni ushlab olmasam bo'lmaydi deb o'yladim shoshma nikolay ichmaysanmi o'zim esa bolaga ko'zimni qisib qo'ydim eshikni ushlab tur deb sekin uning oldiga chiqib bordim shu zahoti jon jahdi bilan mendan qochib qoldi ko'chaga chiqib ketdi o'zini tor ko'chalarga urdi ko'rgan bilganim shu ashunda gap buyoqda ekanku deb qoldim hoynahoy shu qilgan dedim bo'lmasamchi deb qo'ydi zasimov to'xta oxirini eshit hamma mikolayni qidirib ketdi dushkinni ushlab uyni tintuv qilishdi mitreyni ham kalamensliklarni ham tit bit qilib tashlashdi uchinchi kun deganda mikolayning o'zini topib kelishdi uni palonchi zastava yonidagi qo'noqxonada qo'lga tushirishibdi qo'noqxonaga borib bo'ynidagi kumush buchchani olib shunga loyiq aroq berishlarini so'rabdi so'raganini berishibdi biroz vaqtdan so'ng xotin og'ilxonaga borgan ekan tirqishdan qarasa u to'singa belbog'ini tashlab sirtmoq qilib turganmish g'o'laning ustiga chiqib sirtmoqni bo'yniga ildirmoqchi bo'larmish xotin dodvoy solibdi odamlar yig'ilib kelishibdi ha ha xa, sen hali shunaqa ekansanda mayli og'aynilar meni palon joyga olib boringlar nima desanglar shu şu? debdi shundan keyin unga o'ziga yarasha anyorlar ko'rsatishib aytgan yeriga ya'ni bu yerga olib kelishibdi anyor fransuzcha so'z e'zoz ikrom ko'rsatib ma'nosida ana shundan keyin u bu kimsan yoshing nechada yigirma ikkida va hokazo va hokazo savol mitri bilan ishlayotgan paytingizda palon palon soatda zinada hech kimni ko'rmadinglarmi javob odam o'tib turadigan joy birov o'tsa o'tgandir lekin biz ko'rmadik shovqin suron yoki shunga o'xshash boshqa bir ovozlarni eshitmadinglarmi unaqa ovozni eshitmadik sen nikolay falon kuni falon vaqtda falonchi beva kampirni singlisi bilan o'ldirib ketganlari talaani bilarmiding hech narsani eshitganim yo'q hech narsani ko'rganim yo'q birinchi marta uch kun deganda qovoqxonada afanasiy pavlovichdan eshitdim sirg'alarni qayerdan olding yo'lakdan topib oldim nega ertasiga mitrey bilan ishlagani kelmading negaki ash ichib qo'yib edim qayerlarda ichding palon palon yerlarda nega dushkindan qochib ketding chunki o'shanda biz juda ham qo'rqib ketgan edik nimadan qo'rqib ketding qamab qo'yishadi deb agar o'zingni sira ham aybing bo'lmasa nega qamab qo'yishadi deb qo'rqding istasang bu savolga ishon istamasang ishonma lekin xuddi mana shunday savol berilgani appa aniq men bilaman menga aniq qilib kelib aytishdi qalay qalay unday desang dalillar ham borku biroq men dalillarni gapirayotganim yo'q men qanday savol berilganini ular masalaning mohiyatini qanday anglaganlarini aytayotirman voy rasvo ana shunaqa suratda toza uni qiyin qistovga olishgan ezaverishgani ezaverishgan va nihoyat uni tan oldirishgan yo'lakdan emas uyning ichidan topib olgan edim u yerda biz mitrey bilan uyni bo'yayotgan edik bu Bo, qanaqasiga bo'ladi qanaqasiga bo'lardi biz an shu mitre ikkovimiz quni bilan kech soat sakkizgachayn oqlab bo'ya bo'lib endi ketamiz deb turgan edik shu payt mitre qo'lidagi cho'tka bilan basharamga bo'yoq surib yuborsa bo'ladimi o'rnidan ura turib qochdi ketidan quvdim ketidan quvib boryapmanu onasining go'riga g'ishqalab borayotirman zinadan pastga darvoza oldiga tushganimizda men yugura turib qorovul bilan janoblarga urilib ketdim qorovul bilan nechta janob bor edi yodimda yo'q qorovul meni so'kib berdi boshqa qorovul ham so'kdi qorovulning xotini chiqib u ham bizni so'kib qarg'adi eshikdan xotinini yetaklagan bir afanda kirib kelayotgan ekan u ham bizni so'kib berdi nega desangiz biz mitska bilan dumalashib yo'lni to'sib qo'ygan ekanmiz men mitikaning sochlaridan changallab ushlab olib yerga da boplab adabini bera boshladim mitska bo'lsa tagimda yotib mening sochimdan changallab toza adabimni bera boshladi bularning hammasini jahlimiz chiqqani uchun emas bir birimizni yaxshi ko'rganimiz uchun o'ynab hazillashib qilaydik keyindan mitska o'zini bo'shatib oldi tag'in ko'chaga qarab qochdi men uning orqasidan chopdim yetolmadim va evga bir o'zim qaytib kirdim uyga jo'nashimiz kerak edi narsalarni yig'nab bo'lib mitreyni kuta boshladim kelib qolar dedim shunda dahlizda eshikning orqasida burchakda qutichani bosib oldim bundoq qarasam Qarasam, ilgekler, qarasak, bir narsa qog'ozga o'ralibgan yotibdi men qog'ozini ochdim qarasam ilgaklar ilgakchalar biz ashu ilgakchalarni tushirdik qarasak ichida sirg'a qutichadi eshik orqasida eshik orqasida yotgan ekanmi eshik orqasida ya dahvataniga qichqirib yubordi raskolnikov ko'zlari ola kula bo'lib razumixinga qararkan u sekin qaddini ko'tardi divanga qo'llarini tiradi ha nima gap senga nima bo'ldi senga nima qildi razumixin ham o'tirgan o'rnidan ko'tarildi hech narsa dedi zo'rg'a eshitilarli qilib pichirlab raskolnikov va ohista yostiqqa yotib devorga o'girilib oldi hamma bir muncha vaqt jim bo'lib qoldi ko'zi ilingan ekan shekilli bosinqiradi deb qo'ydi nihoyat razumixin zasimovga savol savolomuz boqarkan u yengilgina bilinar bilinmas boshini chayqab qo'ydi qani davom etmaysanmi dedi zasimov keyin nima bo'ldi keyin nima bo'lardi sirg'ani ko'rishi bilanoq u uyni ham mitikani ham esdan chiqarib shapkasini olib dushkinning oldiga qarab chopgan boya aytganimday undan bir so'm olgan yo'lakdan topib oldim degan keyin ichkilikbozlik taralla bedodga berilgan odam o'ldirishga kelganda esa ko'rganim ham bilganim ham yo'q uchinchi kun deganda eshitdim nega shu paytgacha kelib aytmading qo'rqib ketdim nega o'zingni osmoqchi bo'lding g'ash bo'lib ketdim nimadan g'ash bo'lib ketding qamab sud qilishadi deb bo'lgan gap mana shu ana endi ular bundan qanday fikrga kelishgan deb o'ylaysan o'ylab o'tiradigan yeri yo'q axir bir izi bor ekanku mayli qanday bo'lmasin bor fakt bo'yoqchingni shuncha gapdan keyin chiqarib yuborib bo'lmaydiku bor ketaver deb axir uni to'g'ridan to'g'ri doğru odam o'ldirganga chiqarib o'tirishibdi ular bunga sira shak shubha qilmaydilar yolg'on qizishyapsan sirg'achi o'sha kuni o'sha soatda kampirning sirg'alari nikolayning qo'liga tushgan ekan axir o'zing qaragin ular qandaydir bir yo'l bilan sandiqdan uning qo'liga o'tishi kerakmidi yo'qmi bunaqa tergovda bu katta gap qanday tushgan qanday tushganmi qichqirib yubordi razumixin nahotki sen ham doktor sen hammadan burun kishilarni o'rganadigan odam boshqalardan ko'ra ko'proq inson tabiatini o'rganishga chorlangan bir odam nahot sen ham bo'lib turgan mana shu barcha gaplardan nikolayning qanday odamligini ajrata olmayotgan bo'lsang nahotki shundan bir razm tashlab uning so'roqlarda bergan hamma javoblari chin yurakdan aytilayotgan chin so'zlar ekanligini ajrata olmayotgan bo'lsang chindan ham qanday aytgan bo'lsa shunday qo'liga tushgani aniq yerda yotgan qutichani bosib olganu keyin qo'liga ushlagan chin gap ammo o'zi tan olibdiku oldin yolg'on gapirdim deb menga quloq sol diqqat bilan eshit qorovul ham koh ham pesrakov ham boshqa qorovul ham birinchi qorovulning xotini ham o'shanda uning oldida o'tirgan xotin ham o'sha damda izoshdan tushib xotini bilan eshikdan yetaklashib kirib kelayotgan nadvorniy maslahatchi kryukov ham ya'ni sakkiz yoki o'nta guvohlarning hammasi bir og'izdan nikolay dmitriyni yerga bosib olgan edi uning sochlaridan tortib adabini berayotgandi dmitriy bo'lsa uning tagida yotgancha u ham sherigining sochlaridan changallab olgandi bir birlarini do'pposlashardi deb aytib turishibdi ular yo'lga ko'ndalang tushib olgancha yoqalashib o'tadigan joyni to'sib qo'yishgan hamma ularni so'kib urishib turibdi ular bo'lsa xuddi yosh bolalarday guvohlar ayni shunday deb aytishgan bir birlariga mingashib olib chiyillab do'pposlashib baqirib chaqirishib xaholashib şub yotishibdi ikkovlarning ham og'izlarining tanobi qochgan yuzlari masxarabozlarnikiday qiziq bo'lib ketgan bir birlarini xuddi bolalardek quvalashib ko'chaga chiqishgan eshitdingmi endi mundoq o'z tanangga jiddiyroq o'ylab ko'r jasadlar tepada hali sovumagan holda yotibdi odamlar kirib borganda hali sovib ulgurmagan ekan bildingmi endi agar ular ikkovlari birgalashib o'ldirishgan bo'lganlarida yoki faqat nikolayning o'zi o'ldirgan bo'lganda va sandiqlarni ag'dar to'ntar qilganlarida yoki talon toroj qilishda qatnashganlarida unda ijozat et senga bitta savolim bor mana shu kabi ruhiy kayfiyat ya'ni hazil huzul o'yin kulgi bolalarcha janjal to'polon qanday qilib bolta bilan odam o'ldirish bilan mudhish bir mug'ambirlik bilan ehtiyotkorlik talonchilik bilan bir biriga to'g'ri kelishi mumkin hozirgina odam o'ldirib chiqsinlar bunga hali besh o'n minut ham bo'lmasinda bunga amin bo'lish mumkin chunki o'liklar hali sovmagan birdan o'liklarni bir chekkada qoldirib kvartirani ochiq qoldirib va buning ustiga hozirgina u yerga odamlar chiqib ketishganligini ko'rib turib o'ljalarni tashlab ular xuddi yosh bolalarday yo'l ustida olishib to's to'polon qilib yotishsa xandon otib kulishsa hammaning e'tiborini o'zlariga qaratishsa va bunga o'nta guvoh bir og'izdan shahodat berib tursa albatta g'alati juda mumkin bo'lmagan narsaga o'xshaydi lekin yo'q og'ayni lekin pekini yo'q agar o'sha kuni o'sha soatda nikolayning qo'liga tushgan sirg'a chindan ham unga qarshi ashyoviy dalil bo'larkan biroq bu dalil uning e'tirofida tushuntirib berilgan shunday ekan qarshi dalilning o'zi munozarali dalil bo'lib qoladi unda uni oqlaydigan faktlarni ham nazardan qochirmaslikka to'g'ri keladi zotan ular rad etib bo'lmaydigan faktlardir aytchi sen nima deb o'ylaysan bizning adliya ishlarining borishiga qaraganda ular mana shunday bir faktni tan olishga yoki tan ola bilishga qobilmilar shunisi ham borki bu fakt faqat odamning psixologik holatiga uning ruhiy imkoniyatlariga ko'ra bunday jinoyat qilib bo'lmasligiga asoslanadi shunday deb qaralsa u rad qilib bo'lmaydigan faktga aylanadi va qo'yilgan barcha ayblarni ashyoviy dalillarni ular qanday bo'lishlaridan qat'iy nazar yo'qqa chiqaradi yo'q tan olmaydilar olmaydilar hech qachon tan olmaydilar negaki quticha topildi ushlangan kishi o'zini osmoqchi bo'lgan agar u o'zini gunohkor deb bilmasa shunday qilarmidi hamma balo mana shunda mening jig'biyron bo'layotganim ham shundan tushun axir ha ko'rib turibman jizg'anak bo'lib turganligingni to'xta so'rayman deb unutibman sirg'a solingan quti rostdan ham kampirning sandig'idan chiqqanligi qayoqdan ma'lum bu isbotlangan deb javob berdi razumixin qovog'ini solib istamaygina koh sirg'ani tanidi va uni kim qo'yganligini aytib berdi buyumning asl egasi sirg'a o'ziniki ekanligini aniq isbotladi chatoq yana bir narsa ryako tepaga ko'tarilganlarida nikolayni ko'rgan <laughs> odam bormikan va buni biron yo'l bilan isbotlab bo'lmasmikan hamma gap ham shu hech kim ko'rmaganligida bo'lib turibdi javob berdi razumixin alam bilan shunisi juda chattoq hatto koh bilan pи ham yuqoriga ko'tarilayotgan paytlarida ularni payqamay o'tib ketganlar garchi ularning guvohligi hozir hech narsa bermasa ham lekin aslida o'zi shunday kvartira ochiq turganligini ko'rdik bu yerda odamlar ishlayotgan bo'lsa kerak deb o'yladik deyishadi ular lekin o'tib ketayotganimizda diqqat bilan qaramabmiz o'sha paytda ichida ishchilar bormidi yo'qmidi aniq bilmaymiz hmm. demak bundan kelib chiqadiki bir birlarini tuzlab xaxolashib kulishganlardan boshqa oqlaydigan dalil yo'q ekanda boringki bu zo'r dalil bo'la qolsin biroq o'zing ayt o'zing bu narsani qanday anglaysan sirg'aning topilishiga nima deysan agar chindan ham aytayotganidek topib olgan bo'lsa bu nimani ko'rsatadi men nima derdim buning tushuntirib o'tiradigan yeri yo'q masala ravshan juda nari borganda ishning bundan keyin qaysi yo'ldan borishi kerakligi ravshan va aniq va aynan shu quticha mana shunday yo'lni ko'rsatib berdi haqiqiy qotil tushirib qoldirgan bu sirg'alarni qotil tepada bo'lgan koh bilan pisyakov eshikni taqillatganlarda u ilgakni ilib o'tiravergan koh ahmoqlik qilib pastga tushib ketgan ana shunda qotil shart eshikni ochib o'zini pastga otgan chunki uning shundan boshqa chorasi qolmagandi zinada u pastdan chiqishib berishayotgan ko'h pisryakov va qorovuldan bo'sh turgan kvartiraga kirib berkingan bu dmitriy bilan nikolay qiyqirishib quvalashib chiqqan mahallarida ro'y bergan qorovul bilan uning yonidagilar tepaga o'tib ketgunlaricha eshikning orqasida biqinib turgan qadam tovushlari tingandan keyin bemalol pastga tushib olgan xuddi shu daqiqalarda dmitriy bilan nikolay ko'chaga quvalashib chiqishgan va darvoza oldida hech kim bo'lmagan balki uni ko'rgan bo'lishlari ham mumkin lekin eslab qolmaganlar kimlar o'tmaydi u yerdan qutichani bo'lsa eshikning orqasida turgan mahalida tushirib qo'ygan buni o'zi bilmay qolgan yuragi taka puka bo'lib turgan quticha uning eshik orqasida turganligini aniq ko'rsatib berayotir ana shunday gaplar murakkab yo'q og'ayni buning juda murakkab hammasidan ham murakkab nimaga endi nimaga nimaga desang hammasi juda bir biriga mos tushib qolgan o'ng o'qon kelgan xuddi teatrda o'ynalganga ge o'xshaydi eh deb og'iz ochgan edi razumikin lekin shu daqiqada hujraga bu yerdagilarning hech biri tanimaydigan notanish yangi bir odam kirib keldi